Assalomu alaykum akalar. Gold Gallan zakrepleniylarimiz sotuvda. Ikkita samka, bitta sames. Bu samesimiz maska sharflari o'ta ideal kelgan. Palasalari ham yaxshi, tekis. Bu samkamiz. Samkamiz ham palasalari, maskalari o'ta ideal kelgan. Bu samkamiz ham chiroyli narsa. Maska sharflari chiroyli kelgan. Faqat mayda jicha jicha liniyadan chiqqan joyi bor. Ma'larni o'zi mashinkada jicha nima qilib tuqqan paytda junini olgandim. Qolgan joylari joyida. Yeb ichishlari sog'lom. Samesimiz ishlashi zo'r. Hamma yo'g'i joyida. Samkamizni men 2-3 marta qo'ydim, qocharanmadim. 5 tali quyon qafasimiz bordi, fermaniki, u kichkinalik qilyapti menimcha. Bu samkamiz o'rkatayimizda tug'ib turib 9 ta tug'di, bolalarga qaralmay qoldi. U paytda dori, suvga bir narsalar qo'shib bergandim. Mashina hisobiga ham nimagaligini bilmadim. 9 ta bolasini tug'ib turib chachiyordi. Bilmadim, o'rkatayim kichkinaligi ham yo quyonlar ko'pligimi. Narx to'g'ri kelsa sotiladi, arzon narsa emas.